Gavay orollari to'g'risida qiziqarli faktlar. Gavay orollari. Google orqali eng go'zal maskanlarning rasmlarini izlaganimizda, odatda Gavay orollarining ham betakror manzillariga ko'p marotaba ko'zingiz tushadi. Chindan ham sehrli maskan Gavay orollariga borish, sayohat qilish ko'pchilikning orzusi. Keling bugun siz bilan g'oyibona bo'lsa-da, o'zining go'zal tabiati bilan mashhur bo'lgan Gavay orollariga sayohatni amalga oshiramiz. Tayyor bo'lsangiz, qani ketdik. Tinch okeanining shimoliy qismida Amerika Qo'shma Shtatlarining 52-chi shtati joylashgan. Iliq tropik iqlim, okean qurshovi, turli tuman manzaralar, buning hammasi Gavay orollarini turistlar va surfingchilarning ko'nglini rom qiluvchi ajoyib maskanga aylantiradi. Joylashishi Gavay AQShning shimoliy Amerika qismiga kirmaydigan yagona shtatidir. Aholisi Gavayning aholisi 1 milliondan ortiq kishini tashkil etadi. Uning aksariyatini osiyoliklar tashkil etadilar. Mahalliy aholi bu yerda istiqomat qiluvchilarning bor yo'g'i 5% dan tashkil etgan. Transportlik ahamiyati. Bu Tinch okeanining shimoliy qismidagi eng yirik orollar majmui bo'lib, ular bilan Shimoliy Amerika o'rtasida boshqa hech qanday orollar mavjud emas. Yaponiyagacha bo'lgan hududda esa faqat mittigina orolchalar uchrab turadi. Buning hammasi Gavay orollarining muhim transportlik ahamiyatini belgilab bergan. Sakkiz nafar asosiy orollar. Kauai, Oahu, Lanai, Molokai, Niihau, Kaholavi, Maui, Gavayi. Gavayi orollari tarkib topgan 8 nafar asosiy orollar hisoblanadi. Shuningdek, uning tarkibida ko'plab kichik orollar ham mavjud. Mauna Kea. Mauna Kea tog'i shtatning eng yuqori nuqtasi bo'lib, u Gavay orolida joylashgan. Tog'ning balandligi 4205 metrga teng keladi. Agar tog'ning balandligi okean tubida boshlab hisoblansa, uni 10200 metr deya qayd etish mumkin. Bu yerda abadiy yoz fasli kuzatiladi. Gavay orollarida attigi ikkita mavsum bor: quruq mavsum va yomg'irlar mavsumi. Birinchisi may oyidan oktyabr oyiga qadar davom etadi. Ikkinchisi esa oktyabrdan aprelgacha cho'ziladi. Kunduzgi havoning o'rtacha harorati Celsius shkalasi bo'yicha 31 gradus, tungisi esa 24 gradusga tengdir. Qish paytida kunduzgi havoning o'rtacha harorati Celsius bo'yicha 28 gradusni, tungisi esa 18 gradusni tashkil etadi. Qanday masa? Hayvonot olami. Orollar majmuiyatiga 10 million yil avval paydo bo'lgan va quruqlik bilan hech qachon birlashmagan. Shuning uchun ham orollarda faqat shamol yoki to'lqinlar olib kelgan jonzotlar yashashadi. Biroq Gavay orollarida yo'qolib ketish xavfi ostidagi jonzotlar AQShning boshqa shtatlariga nisbatan ko'proq miqdorda istiqomat qiladilar. Eramizning 500-chi va 800-chi yillari orasida orollarga kelgan dastlabki polineziyaliklar bugungi kunga kelib umuman yo'q bo'lib 70 ga yaqin qushlar turini aniqlashgan. Okeandagi xavfsizlik.
Bu yerdagi hududlarda ko'pincha to'fondan keyin meduzani uchratish mumkin. Bunday to'qnashuvning davomi juda achinarli bo'ladi. Meduza bilan to'qnash kelgan va kuygan teri qismiga maxsus vosita surtish kerak bo'ladi. Urina nomi bilan tanilgan bu vositani faqatgina eng zarur paytlarda ishlatish lozim. Akulalar hujumi ham juda kam bo'lsa-da sodir bo'lib turadi. Hamlaning asosiy sababi shundaki, akula sizni o'lja bilan adashtirib qo'yishi mumkin. Aslida Waikikida mashina osti qolish xavfi akulaning yemishiga aylanish xavfidan balandroqdir. Ishlash sharoiti. AQShning barcha shtatlari ichida Gavay orollarida ishlayotgan ayollar sonining foiz ko'rsatkichi eng baland, ya'ni 60%dan ortiq. Hayot davomiyligi. AQShdagi eng uzoq umr ko'ruvchi insonlar aynan Gavay orollarida yashaydilar. Umr davomiyligi ko'rsatkichi erkaklar orasida 75 yilni, ayollar orasida 80 yilni tashkil etadi. Tili. Gavay orollarining rasmiy tili Gavay va ingliz tillari hisoblanadi. Gavayliklarning 74% uchun ingliz tili ona tili sanaladi. Bu yerda yoz faslini kutmaydilar, chunki buning zarurati yo'q. Axir yil davomida orollarda yoz hukm suradi. Surfing polineziyaliklar tomonidan taxminan 1000 yil avval o'ylab topilgan. Uning asl nomlanishi esa, diqqat qiling, Hinaludir. Umid qilamanki, to'g'ri talaffuz qildim. Gavay AQSh ichidagi chegarasida birorta ham to'g'ri chizig'i bo'lmagan yagona shtatdir. Shuning bilan birga u monarx qutlanadigan yagona shtat hisoblanadi. Gavayliklar 11 iyun kuni Kamehamehe qiroli kunini nishonlaydilar. U orollarni birlashtira olganligi bilan mashhurlikka erishgan. Qadimgi Gavayliklar semizlikni maftunkorlik deya hisoblaganlar. Gavay orollarining o'z vaqt mintaqasi bor. Oy va Marsga uchishga tayyorgarlik ko'rayotgan astronavtlar Mauna Loa lavali dalalarda piyoda yurish bilan tayyorgarlik ko'radilar. Gavay orollaridagi odamlar umrining davomiylik ko'rsatkichi o'rtacha 81.3 yoshni tashkil etadi. Shunga qaramay, gavayliklar AQSh bo'yicha kishi boshiga eng ko'p konservalangan, dudlangan go'sht iste'mol qiladilar. Gavayda qancha vaqt yashaganingizdan qat'iy nazar, agar siz Gavay orollarida tug'ilmagan bo'lsangiz, siz gavaylik emas, mahalliy deb hisoblashadi. AQShda rasmiy til bo'lmaganiga qaramasdan, Gavay orollarida ikkita rasmiy til, ingliz va gavay tillari mavjud. Gavay orollari hududlariga reklama taxtalarini o'rnatish taqiqlangan. Vulqonning doimiy faolligi tufayli katta orol yiliga 17 gektarga kengayadi. Aslida Kilauea yerdagi eng faol vulqon hisoblanadi. Uning nomi otiluvchan deya tarjima qilinadi. Qora marjon shtatning qimmatbaho toshi bo'lib, aslida u tosh emas, tirik jonzotdir. Katta orolning sharqiy qismi dunyodagi eng ko'p yog'ingarchilik ro'y beradigan joy hisoblanadi. Uning g'arbiy qismida esa yog'ingarchilik deyarli hech qachon bo'lmaydi. Aslida dunyodagi eng yomg'irli joy Kauai orolida joylashgan va Iale tog'i sanaladi. Bu yerda har yili 11684 mm yog'in sochin yomg'ir ko'rinishida yog'adi. Gavay alifbosida atigi 13tagina harf bor. Bu yerliklar tilidagi har bir so'z unli harf bilan tugaydi. Shu bilan birga har bir bo'g'in unli harf ila yakunlanadi. Gavay orollarida aholi vakillari hamisha ozchilikni tashkil etib kelgan. Aslida mahalliy aholining aksariyat qismi aralashgan etnik nasl-nasabga ega. Orollarda ilonlarning yurishi taqiqlangan, hayvonot bog'idan tashqari hududlarda albatta. Molokai orolida dunyodagi eng baland dengiz qoyalari joylashgan. Gavay orollari qahva, kakao va vanili dukkaklar yetishtiriladigan AQShning yagona shtati hamdir. Orollarda atigi 2 nafar endemik sut emizuvchilar, Gavay rohib tuleni va kulrang paxmoq dum istiqomat qiladi.
bugün sizga Gavay orollari haqida bilganlarimizni so'zlab berdik. Keyingi sayohatimiz aynan qaysi manzilga amalga oshirishimizni xohlaysiz? Fikrlaringizni izohlarda kutib qolamiz.